Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugungi reportajimizni Qirg'iz ziyoratgohidan olib boramiz. Ushbu ziyoratgoh o'zining nam havosi, kislorodga to'yinganligi va suvining shifobaxshligi bilan boshqa ziyoratgohlardan ajralib turadi. Ushbu ziyoratgoh Piskent tumanida joylashgan bo'lib, ilgari 40 ga yaqin buloqlar bo'lgan, ammo yer silkinishi natijasida ushbu buloqlarning ko'zlari toshlar bilan belkinib qolgan. Ayni vaqtda biz yonida turgan buloq Qirg'iz ziyoratgohidagi eng chiroyli va eng katta buloqlardan biri hisoblanadi. Qirg'iz ziyoratgohida ilgari 40 ta shunday buloq bo'lgan. Lekin asrlar o'sha zilzilalarning, turli to'fonlarning bo'lishi natijasida toshlar orqali to'sib qo'yilgan. Lekin hozirgi kunga kelib, Qirg'iz ziyoratgohida 12 dan ortiq shunday buloqlar saqlanib qolgan. Biz ayni vaqt yonida turgan daraxtimiz niyatlar daraxti hisoblanadi. Ushbu daraxtga odamlar o'zlarining niyatlarini bildirgan holda matolarni boylashadi. Lekin hozirgi kunga kelib, daraxtlarga turli toshlarga matolarni boylash Allohga shirk keltirish hisoblangan sababli Qirg'iz ziyoratgohida ham daraxtlarga turli toshlarga rasm chizish yoki matolar boylash taqiqlanib qo'yilgan.